Man boshida bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Kunimizni yaxshi boshlagandik, xotirjam, xursandchilik bilan. Birinchi borgan magazinimiz o'zidanoq kerak emas narsalarga yopishish boshlandi. Aytishinglar mumkin, hammani bolasi shunaqa deb, to'g'ri, lekin oxirigacha ko'rsanglar, mani tushunasizlar. Birinchi borgan joyimizdan o'zimizga mos narsa topolmay, ikkinchi joyga bordik. Shu yerda o'zi xarakter ko'rsatishni boshladi, xollasiga osilib olib. Mayli, magazinga ham kirib oldim. O'tigi выбор larni ko'rib, kiydirib ko'rib, tanlab olaman deb o'zi aslida olib kelgandim bu bolani. O'zini ham fikriga quloq soldim. Ko'ynagiga qaradim, lekin bu bolani qilgan ishini qaranglar. Bu yog'iga man озвучка qila olmayman уже. Nima? Yoradiga. Masaga maktabga ketamiz. Bo'pti, sina bitta ketib qol. Bitta ketib. Bitta ketib qol. Tez ketib bo'ladi, hop. Qaysi yoqqa kel? Ko'rsat. Ko'rsat, qaysi yoqqa? Qaysi kelsan? Qaysi kelsanmi? Shu kerakmi shu? Bolamga kiydirib ko'rib, razmerini olaman deb o'ylashi o'zi juda xato ekan. Endi bu yog'iga chamalab, chamalab olaman kiyimlarni. Voy, voy. Oynaga qaraysanmi? Shuni kiygan shu. Ey, Yo Alloh, o'zing sabr ber deydigan joyi shu joyi. Bo'ldi, mana shuni olamizmi? Yechib berdiga shuni olamiz. Yo'q. Dur. Dur. Katta xolasini uyda o'tirgandek o'tiribdi. Ketayotganda ham xarakteri ko'rsatib ketdi loki. Manimcha, endi bu bola bilan boshqa bozor va magazinga bormasam kerak-ku. Agar videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, menga подписка bo'lib, videoni o'rtalaringizga jo'natib qo'ying.